Okeli bizda yengili. Oukitel brendiga tegishli hamma modelga bonus berilyapti. Bitta knopkali, bitta kolonka. Farqi yo'q, modelini xohlagan modelini olsangiz bo'ladi. Arzon modelini olsangiz ham, qimmat modelini olsangiz ham qo'shib beramiz. Hozir hamma modellarni ko'rsatib beramiz. C57S model, xotirasi 64 talik bo'ladi. Violet bilan blue rangi bor. C53 model, 64 talik, ikkita sim karta ishlaydi. Garantiyasi 1 oy bo'ladi. Bemalol zakaz qilsangiz bo'ladi. Narxlarni kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beramiz. 128 taligi ham bor mana. C51 model. Dizaynlariga e'tibor berasizlar, juda chiroyli. Faqat qora rangidan bor. C58 Pro model, 256 pamtli bo'ladi. Ikkita sim kartasi ishlaydi. 128 taligi ham bor. C58 bo'ladi. 128 talik. Kalisvalar bor. Narxlarni kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beramiz. Manzilimiz Abu Saxiy R66 do'kon. Kelaverasizlar.